kunlarning keskin sovigani bir qator noxushliklarni ham keltirib chiqardi jumladan 21 birinchi noyabr kuni toshkent viloyatining qibray tumanidagi xonadonda gaz portladi natijada ikki kishi halok bo'ldi bu haqda favqulodda vaziyatlar vazirligi xabar tarqatdi ikki ming yigirmanchi yilning yigirma birinchi noyabr kuni soat o'n to'qqizu o'n beshlarda toshkent viloyati qibray tumani guliston uch ko'chasi o'n uyda gaz havo aralashmasining chaqnashi sodir bo'ldi buning oqibatida uyning bir qismi qulab tushib qolgan qismining devorlari va shifti hosil bo'lgan kinetik zarba natijasida deformatsiyaga uchragan ushbu hodisaning kelib chiqish sababi xonadon yonidan o'tgan yer osti gaz quvuridan tabiiy gazning sizib chiqishi va uning yerto'laga to'planishida deb taxmin qilinmoqda